Халқым! Менің есімім Ғалия болады. Мен осы Лонгридж компаниясында келіп, осы қазіргі таңда осы өнімдерді қолдана отырып, бір 10-15 күннің ішінде кәдімгідей керемет салмақ тастап, үлкен результат алдым. Өзімді сондай жеңілдік сезінемін. Таңертең таңғы серуенге шыққанда прямо бір жеңіл көбелек сияқты ұшып келемін. Сондықтан мен сіздерді айтамын, салмақтарыңызды дұрыс сақтағыларыңыз келсе, артық салмақтан құтылу үшін осы компанияның осы екі өнімін қолдануға кеңес беремін. Мен айтам ғой, бір 15 килограмм жүк тастағандай. Сізде де тура солай, сізде көбірек ау деймін, көбелек сияқты болсаңыз. Иә, көбелек сияқты. Енді 6-7 килограмм салмақ тастадым. 6-7 килограмм Иә. салмақтан, өте тамаша. Не свисая, бірде бір әжіміңіз де жоқ, әдемі салмақ тастаған екенсіз. Sizlar, sizlarga issiqqina живой отзыв qoldirmoqchiman. Reklama ham o'rnida ketadi bu. Bu judayam ajoyib narsamiz, вокруг глаз, ko'z atrofi uchun и лечебный bu. Лечебный. Qaranglar, o'zini qog'ozlari bilan, to'xtang, qog'ozini ko'rsatay. Bu лечебный ligi uchun o'zini tekshiradigan qog'ozlari bor. Ana. И keyin mana bu роликовый sharikchalar bilan mana ustiga buni o'rnatasizda, ko'zlaringizni atrofi bilan massaj qilib suriladi. Zamonaviy, o'ta chiroyli qilib ishlangan. Mana и ochilmaydi, mana buni ochilsa, mana bu qo'yiladi. Zo'r лечебный tabiiy mahsulotlar. Ko'rib turibsizlar, mahsulotlarimiz qisman qo'yilgan hozir. Mana bu kollagenli sprey.